Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Hurmatli yurtdoshlar, mana bugun darvozamiz tayyor bo'ldi. Bu darvozamiz 3,5 ga 3,5 razmerda bo'lgan. Narxiga keladigan bo'lsak, 12 million so'm shu holati. Ustanovka dastavkalari bor. Lishlari 1.8 stenkada bo'lgan. Ikkinchi qavatlar 1.5 stenka bo'lgan. Demak, aloqa chiqaverasizlar. O'zingiz bilardingiz-ku. Telefon raqamlari 90lik 566 86 06 raqamlar. Darvozamiz holatlari. Ikki qavatli darvoza albatta. Hozirgi kunda yangi fasondagi darvoza. High-tech, Toshkent High-tech degan darvozamiz. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Bu yoqda boshqa darvozalarimiz ham bor. Hozirgi kunda yangi bitgani mana shu darvoza bo'ldi. Darvozamiz sotiladi. Yana bu yoqda ham darvozalarimiz bor. Yana bu yoqda ham darvozamiz bor. Bu darvozamiz ham sotiladi. Necha pul Abdurashid aka? 10 million. Telefon raqam 91lik 204 01 20. Vizitga ham bir yaqinlashtirib qo'ygan. Shuni ham beraveramiz yana. Razmeri 3.20 ga 3.5 ha? Ikki qavat 1.8 listdan bo'lgan. Hamma yo'q qalin. Uyda shunaqa mebeli borlar zakaz qilaverasizlar. Juda undan yarashadi. Mana bu darvozamiz ham yangi chiqqan. Yangi tayyor bo'ldi bu ham. Shu holati 6,5 million so'm ekan buni. Yanada kelishtirib beriladi. 1 kvadrat metri 650 ming so'mdan. Bu darvozamiz 8 million so'm shu holati. Aloqa chiqaverasizlar bemalol. Razmeri 3,5 ga 3,5, materiali 1.2 stenkada bo'lgan, nejimiklar qo'yilgan, profillari 1.5 1.2 aralash bo'lgan. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Telefon raqamlari 90lik 566 86 06 raqamlariga. Keyin 94lik 014 28 21. Boburjon usta. Aloqa chiqaverasizlar bemalol.